بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي لنا سن لنا قيام شهر رمضان. Odatdagidek biz ruhiy tarbiya mavzudagi ba'zi bir suhbatlarimizni davom ettirib kelyapmiz. Har zamonda bu suhbatlarning ahamiyati, zarurati jamiyat uchun, xalq uchun, vatan uchun qanchalik kerak ekanligini eslatib turishimiz ham zarur ekan. Ba'zi bir kishilar tushunmay qolish, bundan maqsad nima o'zi degan xayolga borish holatlari ham bo'lar ekan. Ma'lumki, diniy ta'limotlar, diniy ko'rsatmalar dindor xalqlarni hayotining ajralmas bir qismi bo'ladi. Agar shu ta'limotlar to'g'ri taqdim qilinsa, dindorlar to'g'ri yo'lda yurib, to'g'ri yo'lda turadilar. Noto'g'ri shaklga burilib ketsa, o'sha ixlos bilan qabul qilinayotgan ma'lumotlari noto'g'ri natija, noto'g'ri samara beradi. Oqibatda jamiyatda turli mushkulotlar, muammolar, noqulay holatlar kelib chiqadi. Bu holatlarni biz boshimizdan kechirib o'tkazdik. Turli firqalar chiqdi, hizblar chiqdi, toifalar chiqdi. O'zlariga ham, o'zgalarga ham zarar kelishiga sababchi bo'ldilar. Ana shu holatlarni diqqat bilan o'rganadigan bo'lsak, bir qancha sabablari bor. Shu sabablarning ichida diniy ta'limotlarni to'g'ri taqdim qilmaslik bosh sabab hisoblanadi. Bir taraflama bo'lib qolish yoki qandaydir bir fikrni mahkam ushlab qolganlarini inkor qilish kabi holatlar ana shunday noqulay holatga, vaziyatga olib kelishi bor. Ko'proq quruq gap bilan amal qilinishi lozim bo'lgan ishlarga berilish bilan ruhiy tarbiyani unutib qo'yish oqibatida ana shu biz o'zimiz noto'g'ri yo'lni samarasini zararini tortgan firqalar, toifalar kelib chiqqan doim. O'shlarga qarasangiz, hammasi ruhiy tarbiyani inkor qiladi. Ba'zilari tasavvuf kufr deydi. Ba'zilari tasavvufni keragi yo'q deydi. Qur'onga, sunnatga amal qilsak bo'ldi deydi, lekin Qur'onda, sunnatda ruhiy tarbiya borligini tan olishmaydi. Shuning oqibatida haligi firqalar, guruhlar, toifalar chiqib, musulmonlarning boshini aylantirishadi. Ruhiy tarbiya ana shu havoga ko'tarilib, oyog'i yerga tegmay yurganlarni o'zini ko'zini ochadigan narsa. Mana ko'pchiliklar o'zingizlar shuni tushunib yetdinglar. Ba'zi bir suhbatlardan, kitoblardan keyin. Biz o'qilyapmiz, biz buqilyapmiz, biz namoz o'qiyapmiz, biz roza tutyapmiz. Hamma narsa bizniki bo'lishi kerak. Bizdan boshqalar musulmonligini qoyillata olmayapti degan da'volarni qilish bo'ldi-yu. Lekin u quruq narsalardan demak, ko'ra ruhiy tarbiyaga boy bo'lgan ibodat qanchalik halovat ekanligini mana endi tushunib turibsizlar. Shu bilan birga ikkinchi tarafdan tasavvuf, tasavvuf deb ilmiy nuqtai nazardan yondashmasdan o'tganlaridan meros tarzidagina tasavvufni olib, ma'lum bir shakldagi kiyimni kiyib, ma'lum bir shakldagi ibodatni qilib, boshqalarni inkor qilgan holda noto'g'ri yo'lda yurgan tasavvufni da'vochilari ham bor. Ularni ham tuzatishimiz kerak. Hozirgi kunda musulmon olamida alohida e'tibor berilayotgan mavzu mana shu. Tasavvufni butun inkor qilib, jangarilik yo'liga kirib ketgan, g'uru, haddan oshish, boshqalarni kufrga hukm qilish ma'nolariga yetgan to'stoponlarni chiqarganlarni mana shu ruhiy tarbiya bilan sal hovrini tushirib, oyog'ini yerga tegizib, to'g'ri yo'lga yurgizib qo'yish. Ikkinchidan, halinda qilib, janda kiyib, o'zini qorong'i tarafga urib,
tarki dunyo qildim deb noto'g'ri ishni qilib yurganlarni sal bunday qaddini ko'tarib, sal pokizaroq kiyim kiy, Qur'onda, sunnatda bor ruhiy tarbiyaga amal qil deb ularni ham yo'llab qo'yish. Bizning maqsadimiz shu. Ana shu maqsadda mana ruhiy tarbiyaga oid kitoblar yozildi, suhbatlar o'tkazilyapti. Mana shu jamiyatga bir foyda bo'lsin. Vatanga bir foyda bo'lsin. Xalqqa bir foyda bo'lsin. Ana shunaqa turli holatlar, salbiy voqealar chiqib, xalqimizni farishon qilmasin. Boshqa narsaga chalg'itmasin. Dinimizni musaffoligiga bir chang yuqtirishmasin. Hammamiz bir-birimiz bilan yor, do'st, birodar bo'lib, Allohning ibodatini qilib, ibodatni halovatini tatib yuraylik degan maqsad. Mana shu gapirilayotgan gaplarni hammasi mana shu maqsadda aytilyapti. Bu avvalgi aytganimizdek, hozirgi kunda butun islom olamida demak oldinga surib turgan masalalardan biri. Men birinchi suhbatda aytdim, biz qilgan ishlarni aytgan edim xalqaro anjumonlarda juda ham yaxshi xursandchilik bilan kutishib oldi va buni yaxshi bir taqdirlab Imom Buxoriyning yurtida, ulug' allomalarning yurtida shunaqa ishlar bo'lyapti ekan, bu juda ham yaxshi degan bir tahsinga sazovor gaplarni aytishdi. Ana shu ma'noda demak, xulqlanish, ya'ni axloqni yaxshilash, sayqallash, go'zal tarzga keltirish borasidagi suhbatlarni qilyapmiz. Bu yilgi suhbatlarimiz aynan xulqlanish deb umumiy nom olgan. Bunda yana takror aytamiz, bandani Allohning ba'zi o'zi ijozat bergan huquqlari bilan xulqlanishi va bu ishda Rasuli Akram alayhissalotu vassalomga ergashish va shu xulqlanish va ergashishni samaralarini tatib ko'rish ma'nosi. Kechagi suhbatimizda Alloh subhanahu va taoloning Assalom nomi sifati ismidan bandalarni nasibasi qanchalik bo'lishini so'zlashib o'tgan edik. Bugungi suhbatimizda Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan yana biri Al-Aziz ismini haqiqati va bandalarni bu ismdan nasibasi qanchalik ekanligi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'limizdan kelganicha suhbat o'tkazishga harakat qilamiz. Aziz so'zi arabcha so'z bo'lib, g'olib, yengilmas, shiddatlik, salobatlik, katta quvvat egasi degan ma'nolarni bildiradi. Alloh subhanahu va taologa nisbat beriladigan bo'lsa, ana aziz Alloh. Azizligi ana shu yengilmasligi, hammadan qudratli ekanligi va o'zi xohlagan bandalarini aziz qiluvchi zot ekanligini tushunamiz. Qur'oni Karimda aziz so'zi yoki Allohga nisbatan aziz, izzat, iz ma'nolari 100 ga yaqin marta takrorlangan. Bu Allohning buyuk sifatlaridan bir sifat hisoblanadi. Lekin shu bilan birga mana shu buyuk sifatdan zarracha bir juzini Alloh taolo maxluqotlariga, jumladan o'zining yer yuzidagi o'rinbosari bo'lmish inson bolasiga ham bergan. Ana insonda aziz bo'ldi inson deydigan bo'lsak, uni azizligi o'sha Alloh bergan izzat bilandir. Alloh bergan izzat bilan aziz bo'ladi, g'olib bo'ladi, kuchli bo'ladi, nusratga erishadi va shundan demak o'zi manfaatlanib yuradi. Ana shu izzat demak lug'at jihatidan bo'ladigan bo'lsa, ruhiy tarbiya ulamolari aziz, izzat, iz so'zlarini g'oliblik, yengilishni zidda, doimo ustun bo'lish, e'zoz bilan yurish deb ta'riflashgan. Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'oni Karimda azizlik, izzat Allohga bo'lishi bilan birga rasuliga ham,
mo'min bandalariga ham bo'lishini o'zi aytib ta'kidlab qo'ygan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Falillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Walakinna al-munafiquna la ya'lamun. Ular, ya'ni munofiqlar aytadilar. Agar Madinaga qaytib borsak, aziz, izzatli bo'lgan u shahardan xor bo'lganni haydab chiqaradi. Ular shunday deydi, munofiqlar shunday deydi. Allohchi? Yo'q. Alloh aytadi. Alloh izzat, azizlik Allohgadir. O'z zotining rasuligadir va mu'minlargadir. Lekin munofiqlar bilmaslar. Mana bu oyat karimani ma'nosini to'liq tushunib yetishimiz uchun bu oyatni nozil bo'lish sababini o'rganishimiz lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zining mo'jiz kitob kalomi Qur'oni Karimni Rasul akram alayhisolatu vasallamga bir daf'ada tushunmasdan 23 yil davomida oyat-oyat qilib bo'lib-bo'lib tushirishining hikmati ham shu. Qur'on oyatlari hayot tajribalariga yo'g'rilgan holda tushishi, yodlanishi bilan birga hayotga tatbiq qilinishini ta'minlash ma'nosida Alloh o'zining hikmatiga binoan mana shunday narsani ravo ko'rgan. Rasul akram alayhissalotu vassalom Bani Mustalaq deb atalgan qabilaga tamom bir yurish qildilar. Yurishdan keyin Madinai Munavvaraga qaytib kelayotganda suv talash oqibatida musulmonlarning ikki guruhi orasida janjal chiqdi. Janjal chiqqanda demak yerlik aholi bilan yerlik bo'lmagan aholi orasida mahalliychilik asosida musulmonlarning ichida janjal chiqdi. Shunda yerlik bo'lmaganlarga bir oz yon bosilganligini ko'rgan munofiqlarning rahbari o'zi yerlik madinalik bo'lgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul juda og'ir bir gap gapirdi. Aytdiki, itingni semirtirsang o'zingni qopadi degani behuda emas ekanda. Mana u kelgindilarga biz joy berdik, nom berdik, boshini siladik, endi bugun semirishib olib bizni qopishyapti. Agar Madinaga qaytib boradigan bo'lsak, izzatlik, aziz shaxs xor shaxsni undan chiqaradi dedi va albatta deb ta'kidladi. Bu yerda izzatli deb u o'zini iroda qildi. Xor deb Rasul akram alayhisolatu vasallamni ko'zda tutdi. Mana shu gap so'z bo'lgandan keyin xabar Rasul akram alayhisolatu vasallamga yetib bordi. U kishi mahzun bo'ldilar-da gap ko'payib ketmasin deb hamma tezda turib Madinaga tomon yursin degan buyruqni berdilar. Va Alloh subhanahu va taolo ushbu oyatlarni tushirib haqiqatni bayonini qildi. Musulmonlar o'rtasida gap tarqadi. Munofiq Ibn Salul katta beodoblik qildi. Uni qoralab Qur'oni Karimdan oyat tushdi. Endi Rasul akram alayhisolatu vasallam uni qatl qilishga amr qilarmishlar degan mishmish tarqaldi. Lekin bu mishmish asossiz edi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni o'g'li muxlis musulmon inson ham kelib, otasi haqidagi gapni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini Rasulullohdan so'radi. Rasululloh bor gapni aytdilar. Ana shunday bo'lib Madinaga yetib borganda haligi munofiq ibn Salulni o'g'li muxlis musulmon Madinaga kiraverish yerda qilichini yag'alang'ochlab turdi-da otasini yo'lini to'sdi. Sen xorsan dedi.
Resulullah azizler. Eğer aziz Resulullah izin vermeseler seni şehre kilitmeyim hani. Ve şunu deyip oldu ham. Resulullah bağrı kendini kıldılar. İzin ver atenge kirsin dediler. Lekin Allah Resulüge izzetini bergenden ki aziz bo'lgan halları da haligi xor münafıkını kiritishga ruhsat verdiler. Ana Allah Resulünü qanday aziz kılışı. Mu'minlerini qanday aziz kılışı. Bana şu ayetini tüş cereyanı da ozi namayan boldu. Kur'an-ı Kerim'de yine şu mu'minlerge, Müslümanlerge, Resulullah'a Allah izzet berişi doğrusudagi ayetlerden biri Fatih suresinde. İnne fetahna leke fethan mubinen liyagfira leke Allahu ma taqaddama min zenbike ve ma taakhar ve yutimme ni'metahu ve yehdiyeke siratan mustaqima ve yansuraka Allahu nasran azize. Bana şiirde. Ve Allah senge aziz nusret beriş üçün. Biz senge açık aydın, mubin fethini verdik. Allah seni avval ötken o keyin buladigan günahlarını mağfirat kılışı üçün. Özünün nimetini tügar kılıp verişi üçün. Ve sırat-ı müstakimge hidayet kılışı üçün. Ve senge aziz nusretini g'alabani berishi uchun. Bu oyat karimalarni tushunib yetish uchun yana avvalgiga o'xshab sababi nuzulga qaytishimizga to'g'ri keladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom bir kecha tush ko'rdilar. Tushlarida ihrom bog'lab umra qilib yuribdilar. Ertalab tushini sahobalarga aytganida xursand bo'lishdi. Keyin maslahatlashib umraga chiqishga niyat qilindi. Rasul akram alayhissalotu vassalom umrani niyat qilayotganlarini hammaga aytdilar. Kimni imkoni bo'lsa umraga biz bilan borsin degan jar chaqirtirdilar. Ana shunda ko'pchilik to'plandi. To'planganlarni soni 1400 kishiga yetdi. Hammalari ihrom bog'lab niyatlari faqat umra ibodat ekanligi, hech qanday dushmanlik, yomon sog'inish yo'qligini bildirish uchun qurbonliklarini oldiga solib, hammasini bo'yniga qurbonlik ekanligini bildiruvchi belgilarni ham osib qo'yishdi. Ya'ni yurishdan, turishdan, hatto hayvonlaridan ham biz urush xohlamaymiz. Hech kimga biror og'iz yomon so'z aytmoqchi emasmiz. Ihromdamiz, ibodatdamiz. Baytullohni ziyorat qilamiz, boshqa niyatimiz yo'q degan alomatni qilishdi. Yurib-yurib Makka-i Mukarramaga yaqinlashganida yo'ldan odamlar chiqib aytishdiki, Qurayshliklar aslihalarini olib, urush kiyimlarini kiyib, urushga tayyorgarlik ko'rishyapti. Sizlarni kelayotganlaringizni eshitishgan. Rasululloh aytdilarki, biz axir ibodatga ketyapmiz. Qurib ketsin o'sha Quraysh. Urushdan boshqani buni ko'nida yo'q ekanda. Biz bunaqa qilmoqchi emas edik. Deb maslahat qilib borib Hudaybiya degan joyga tushdilar. Nima qilish kerak? Makkani odamlari hammasi to'planib, tish tirnog'igacha qurollanishyapti. Rasululloh o'zlarini 1400 sahobalari bilan ihromda turishibdi. Ana shu yerda turib qolib, bordi keldi, gap so'zlar bo'ldi. Qurayshliklar qurollari bilan kelib, sahobalarga daf qilib, achchiqlarini chiqarib bir urush boshlavarsa urush qilamiz deyishdi. Sahobalar sabr qilib, ihromdagilarni hurmatidan turishdi. Oxiri borib-borib muzokaralar boshlandi. Muzokaralar boshlangandan keyin oxirida Suhayl ibn Amr kelganda shartnoma tuzildi. 10 yilgacha urush qilinmaydi. Muhammad o'z sheriklari bilan bu yil Hudaybiyadan umra qilmasdan qaytib ketadi. Yana yilga qurolsiz kelib umra qilishiga ruxsat beriladi.
musulmonlardan kim qochib kelib qurayshliklarga qo'shilsa qaytarib berilmaydi. Qurayshliklardan kim qochib kelib musulmonlarga qo'shilsa qaytarib beriladi. Shunga o'xshagan sirtidan qaraganda musulmonlarning ziddiga mushriklarning foydasiga bo'lgan bir sulh. Hamma band shundan iborat. Shunga o'xshagan gaplar. Kim mana shunaqa sulh tuzildi desa, bu Qurayshning foydasiga bo'ldi-da, musulmonlarning zarariga, hamma deydigan holat. Ana shu sulh tuzilganda sahobalardan bittasi qo'llamadi, turishib oldi. Qanaqa bo'ldi? Kelib biz Makka Ka'ba ko'rinib turibdi ko'zimiz oldida turibdi. Qanaqa qilib yana qaytib ketamiz? Dunyo tarixida hech kimni Ka'baga kelganda to'smagan u. O'sha Qurayshliklar o'zini o'chi bor, qon o'chi otasini o'ldirganini ham to'smasdi. Otasi bolasini o'ldirgan, ihrom kiyib Ka'bani tavob qilaman deb kelsa, birov qo'l tegizmasdi. Dunyo tarixida birinchi marta sof niyat bilan kelgan umrachilar yo'l to'silyapti. Bu qanaqa gap? Nimaga biz bu ishni qilamiz? Hamma turib qoldi, unlashmadi sahobalar. Rasululloh juda qattiq mahzun bo'ldilar. Ummu Salama onamizning oldilariga kirib, bu qavm halok bo'ladi. Boshqa halok bo'lganlar ham xuddi shularga o'xshab nabiyasining so'ziga kirmagan edi, dedilar. Shunda Ummu Salama onamiz aytdilarki, Allohning rasuli, sahobalaringizning ishtiyoqi Makkaga juda ham katta edi. Orzu umidlar bilan bir necha yillardan so'ng judolikdan keyin kelishgan edi. Ana endi tavob qilamiz deb turganda mana shu gaplar bo'ldi. Bularga siz rahm qiling. Bularni siz ham tushuning. Shuning uchun agar Allohning amri bo'lsa, hozir chodirdan chiqing-da, sochingizni olib qurbonligingizni so'ying, hamma ish yaxshi bo'ladi, dedilar. Rasululloh chiqib sotarashlarini chaqirdilar. Sochlarini olib qurbonligini so'ygan edilar. Sahobalar birin-ketin shu ishni qilishni boshlashdi. Hazrati Umar, Hazrati Abu Bakrni oldilariga borib, biz haqda emasmizmi? Haqdamiz. Ular botilda emasmi? Botilda. Palonmasmi? Shunday. Istonmasmi? Shunday. Nimaga unday bo'lsa endi qaytib ketamiz ekan? Savollar shu. Mana shu darajagacha yetdi. Lekin Allohning amri Rasululloh qaytdilar. Qaytib Madinaga qarab yurib ketayotganlarida mana shu oyatlar tushdi. Qaranglar. Odamlar ko'ngli to'qmas. Lekin Alloh buni fathu mubin deyapti. Nasru aziz deyapti. Aziz nasr deyapti. Nima bo'ldi bu? Ana haqiqatdan Alloh izzat bersa shunday bo'ladi. Yanagi yilga kelib umra qilishdi. Ikkinchi yilda Qurayshning o'zi shartnomani buzdi. Ungacha ur. 2 yil davomida sahobalar urushdan xalos bo'ldi. Urush yo'q. Sulh tuzilganda. Ungacha 19 yil har kuni urushni xavfi bor, har zamonda bir urush bo'lib qoyadi. Hudaybiyadan 1 yil oldin Uhudga borib, mushriklar Rasulullohni boshlaridagi musulmonlarga qattiq zarba berishgan edi. Tinchlik yo'q edi. Urush bo'lmasa ham xavfi turar edi. Endi 10 yilga urush yo'q degan sulh tuzildi, tinchlik sulhi. Sahobalarning ko'ngli tinchadi, musulmonlar omonlikda bo'lishdi-da, o'tirib olib insonlarni xayrga, barakaga, yaxshilikka, silay rahimga, Allohga ibodatga chaqirishaverdi, birin-ketin hamma islomga kiraverdi. Hudaybiya sulhiga chaqir, musulmonlarni birov tanamas edi. Ana boshqa taraflarni eng kattasi Qurayshliklar sulh tuzgandan keyin Quraysh bularni e'tirof qildi-ku, deb boshqalar ham musulmonlarni e'tirof qilishga o'tishdi. Asta-sekin shunday bo'lib hamma narsadan nusrat kelaverdi-da. Hamma narsadan nusrat kelaverdi. Ulamolar aytadiki, shu Hudaybiya sulhidan boshlab 2 yil o'tib Makka fath bo'lgunicha muddatda, 2 yil muddatda undan oldingi 19 yildagiga qaraganda bir necha marta ko'p odam musulmon bo'ldi. Demak, urush, janjal, to's-to'polon islomning foydasiga bo'lmas ekanda. Tinchlik, omonlik, sulh, demak, bo'lsa musulmonlar
dinini o'zi amalini qilsa, boshqalarga nasihat qilsa, yaxshilik qilsa, ta'siri o'tar ekan. Ana Hudaybiyadan oldin Rasululloh safarbarlik e'lon qilib, hammamiz ketdik deganlarida 1400 kishi kelgan bo'lsa, 2 yil o'tib Makka fath bo'lganda Rasululloh bilan 10 ming kishi keldi. Ana Nasr aziz degani shu. Allohning aytganini qilib, tinchlik yo'lini o'ylab, sulh tuzib, ko'pchilik bilan yaxshi muomalada bo'lish, shirin suhbat bo'lish, mana shu narsalarni hammasini yo'lga qo'yish oqibatida haligi ko'pchilik musulmonlarni, Rasul akram alayhisalotu vasallamning yonlarida turgan sahobalarni o'ziga mag'lubiyat bo'lib ko'ringan sulh Nasr azizga aylandi. Ana Alloh izzat beradigan bo'lsa, bandasini aziz qiladigan bo'lsa, mana shu tarzda bo'lar ekan. Bunga o'xshash oyatlar bir qancha bor, nihoyatda ko'p. Ana shularni biz to'g'ri tushunib borishimiz kerak. Shuningdek, Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlarida, hadisi shariflarda ham shu azizlik sifatidan Rasul akram alayhisolatu vasallamning o'zlari mu'min musulmonlarni nasibasi qanchalik ulug' ekanligi to'g'risida bir qancha rivoyatlar bor. Shunday rivoyatlardan birida aytiladiki, ma naqasa malun min sadaqatin. Sadaqa qilgan bilan mol nuqsonga uchramaydi. Biroq ma'lum miqdorda puli bor. Shundan bir qismini olib sadaqa qildi. Zohirida o'sha qism nuqson bo'lib qoldi-da. 1 millionida 100 mingini qilsa 900 ming bo'lib qoldi. Lekin hadis aytibdiki, sadaqa qilgan bilan mol nuqsonga uchramaydi. Chunki haligi 100 mingga Alloh taolo 7 marta, 70 marta, 700 marta ziyoda baraka beradi. Ikkinchisi ma zulima abdun va sabr ma zadahu Allohu illa izzan. Bir banda zulmga uchrasa-yu sabr qilsa, Alloh taolo unga izzatdan boshqa narsani ziyoda qilmaydi. Ya'ni zulm ko'rganda, ba'zi bir mushkullar boshiga tushganda banda sabr qilsa, ana shu sabri tufayli uning azizligi ortar ekan, izzati yuqori bo'lar ekan. Mashhur qissa bor, bu Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning islomga kelishlari to'g'risidagi qissa. Musulmonlar nihoyatda zaif hollarida, islomlarini, iymonlarini bekitib yuradigan bir paytda Darul Arqam degan joyda yashirincha to'planishlarida hamma narsa yashirincha, ochiqcha bir narsa qilishga imkon yo'q edi. Juda og'ir bir tang holga tushib qolganlarida Rasul akram alayhissalotu vasallam duo qildilar. Allohumma a'izzil islam bi ahad hadayn ar-rajulayn Abu Jahl ibn Hisham aw Umar ibn Xattob dedilar. Allohum islomni ushbu ikki kishining biri bilan aziz qilgin. Abu Jahl ibn Hisham yoki Umar ibn Xattob deb duo qildilar. O'sha kunlarda Umar ibn Xattob islomning eng ashaddiy dushmanlaridan biri edi. Ochiq oydin dushmanlik qilar, musulmonlarga kun bermas, juda qattiq bir vahshiyona muomalada bo'lar edi. Bir kuni qilichlarini taqib, o'zini urushdagidek tutib ko'chaga chiqqanda birov yo'l bo'lsin Umar deb so'radi. Man dedi Muhammad va uni sheriklariga qarshi, demak shu chora ko'rish uchun ketyapman degan ma'nodagi gapni aytganida, sen oldin o'zingni oilangni bil, sening kuyoving bilan musulmon bo'lishgan dedi. Bu so'zni eshitgandan keyin Umarni g'azabi falakka chiqdi. Ukasi singlisi Fatimani uyiga bostirib kirdi.
O'sha paytda Fatima bilan eriga Xabbob ibn Ard nomli sahobiy Qur'oni Karimdan ta'lim berayotgan edi. Qo'rqqanidan sahobiy Xabbob ibn Ardni darhol bekitishdi-da, eri xotin hech narsani ko'rmagandek o'tirishdi. Umar kirib do'q qilishni boshladi. Sanlar musulmon bo'lganmisan, ulmi, bumi, nima gap bo'lsa aytdi. Oxiri borib-borib kuyovini kaltaklab qonga beladi. Shunda singlisi erini ajratib olib, "Ha, biz musulmonmiz, nima qilasan san?" degan gaplarni aytdi. Ana undan keyin Umar qonga belanib turgan kuyov oldida turgan singlisini ko'rib, ko'ngli bo'shadi-da, "Qani o'sha o'zlaring o'qiyotgan narsalardan mana bir ko'raychi" deganida, "Sen mushriksan, najassan, g'usl qilib kel" dedi. Keyin Toha surasidan ba'zi oyatlarni o'qib, "Mani Muhammadni oldiga olib boringlar" dedi. Xabbob ibn Ard chiqib aytdiki, "Senga bashorat beramanki, Rasulullohning duosi senga o'tdi. Chunki falon kuni mana shu duoni qilgan edilar" deb haligi duoni aytib yetalab bordilar. Rasululloh bundan xabarlari yo'q. Umar kelyapti, Umar kelyapti deganda hamma xavfga tushishdi, qo'rqib qolishdi. Rasululloh sahobalarni qo'rqinchini yengish uchun boshqa maqsadda Hazrati Umarni yoqasidan olib siltab, "Qachon Islomga kelasan?" degan edilar. O'sha yerda shahodat kalimalarini aytib Islomga keldi. Keyin, "Biz haqdamizmi?" "Haqdamiz." "Botildamasmizmi?" "Yo'q." "Nima uchun bekinamiz bo'lmasa?" deb ana shu bilan Alloh Islomni aziz qildi deyiladi. Bunga o'xshagan, demak, mo'min musulmonlarni o'z izzatini bilishi, o'z maqomini bilishi, ana shu azizlikni o'zlarida bir sifat qilib olishlari, doim yaxshilik uchun ishlatishlari to'g'risida dinimizda ta'limotlar ko'p. Siz bilan biz mo'min musulmonlar ana shu sifat bilan sifatlanish, hammasini ana shu yaxshilikka qo'yish. Haligi yuqorida aytib o'tgandek, to'stoqolon urjiqit bilan izzat izlanmas ekan. Sabr, matonat, Allohni o'ziga yolvarish, duolarda ko'p nima? Azizlikni so'rash bor. Duolarda ko'p azizlikni so'rash bor. Ana o'sha Allohni o'zidan so'rab, yaxshi bir holatda yurish kerak. Siz bilan biz shu Allohning bu buyuk sifatidan nasibador bo'lishimizni doimo Allohni aziz ekanligini yodlab turishimiz bilan ta'kidlashimiz kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallamdan bu borada o'rnak olishimiz lozim va qiladigan ishlarimizni hammasini yaxshi bir holatga aylantirish paydo bo'lishimiz kerak. Allohni adil, adolatli deb sifatlaydigan bo'lsak, ana unda biz Alloh mutlaq adolat o'rnatuvchi zot. U zotni adolatiga teng keladigan, yaqiniga yo'laydigan adolat yo'q. Bekam ko'z, to'liq, puxta, juda hamma yog'i, demak, raviyada bo'lgan bir adolatni o'rnatuvchi zot degan tushunchani bilamiz.